yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari bilan avtotransport vositalari haydovchilarining o'rtasidagi munosabat qonun doirasida va do'stona bo'lsa tushunmovchiliklar yuzaga kelmaydi ayni maqsadda soha xodimlarining ishini muvofiqlashtirish haydovchilar uchun qulay shart sharoit yaratish maqsadida esa say harakatlar olib borilyapti quyidagi lavhada toshkent viloyati misolida so'z yuritiladi shu yilning uchinchi fevral kuni ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti boshlig'i tomonidan o'tkazilgan video selektorda mamlakatimiz prezidenti hamda vazirlar mahkamasining ushbu yo'nalishdagi tegishli qonun va qarorlari asosida departamentning sohaviy xizmatlari oldiga yo'llarda harakatlanish xavfsizligini ta'minlash yo'l harakati qoidabuzarliklarining oldini olish fuqarolarga har tomonlama qulay shart sharoitlar yaratish bo'yicha bir qator topshiriqlar berildi ayniqsa yo'l harakati xavfsizligi xizmatining fuqarolar ko'p murojaat qiladigan ro'yxatlash va imtihon olish bo'limlaridagi sharoitlarni qayta ko'rib chiqish ushbu yo'nalishda shaffoflik va ochiqlik tamoyillarini mustahkamlashga alohida e'tibor qaratildi departament tomonidan berilgan topshiriqlar ijrosi yuzasidan toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tomonidan ham bir qator ishlar amalga oshirildi jumladan ro'yxatga olish va imtihon olish bo'limlarida fuqarolar va xodimlarni ajratib turuvchi to'siqlar butunlay olib tashlandi endilikda har bir fuqaro xodim bilan yuzma yuz o'tirib hujjatlarni topshirishlari mumkin yaxshi niyatlar bilan mashina olalik o'shanga bu yoqqa keluvdik nomer olishga nomerlar oldik mana xudo xohlasa qiyinchiliklar yo'q oldin ham bu yoqqa kelgan edik hozir ancha sharoitlar yaxshi bemalol ohii manga g yoqqani bu yerda xodimlarni man bilan xushmuomala bo'lib gaplashganlari menga rosa ma'qul keldi yo'l harakati xavfsizligi xizmati fuqarolar bilan doimiy muloqotda bo'ladigan sohalardan biri ekanligini inobatga oladigan bo'lsak bunday shart sharoitlarni yaratilishi muomala madaniyatini yuksak darajaga olib chiqilishi fuqarolar bilan ijobiy munosabatlarni shakllantirishda katta ahamiyat kasb etishini ko'rish mumkin sohada islohotlar davom ettirilib ushbu yo'nalishdagi ishlarni sifat jihatdan yanada yuqori darajaga olib chiqishga harakat qilinmoqda